Barchaga assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Men sizlar bilan har doimgiday stilist image makeringiz Mahmud va Madina va bu style show ko'rsatuvi. Bugungi obrazimiz albatta sizga yoqadi. Shunday ekan, unda bozorga yo'l oldik. Bugun birinchi marta O'rgizor bozoriga keldik. Dilafruz bilan birgalikda. Juda ham hayajondaman, chunki bu bozorga birinchi marta keldik. Men ham juda ham hayajondaman, chunki birinchi marta bunaqa ko'rsatuvlarda ishtirok etishim. Bu yaxshi boshlang'ich. Deyolayman. Xo'p, sizga qarang, 500 ming beraman. 500 mingga siz o'zingizga zo'r obraz yaratasiz. Men ham sizga yangicha obraz yaratishga harakat qilaman. Bo'tdi, ko'pchilik narsa qimmat deb eshitdim. Va umid qilamanki, arzonga nimadir topa olaman. Unda boshladik. Sizga ishonaman. Boshladik. Rahmat. Bo'ldi, ketdik. Xo'p, Dilafruz haqida gapiradigan bo'lsam, ularni birinchi ko'rganimda mana shunaqa sovuq ranglar aqlimga keldi. Ya'ni aynan yozga to'g'ri keladigan tonlar. Masalan, fistashkovi bo'lishi mumkin, osmon rangi ko'k bo'lishi mumkin, bejovi, masalan, mana shunaqa yengil-yengil ranglar aqlimga keldi, chunki o'zlari ham shunaqa kiyim, shunaqa ranglardagi kiyimlarni kiyar ekanlar. O'zlarini ham menimcha xarakterlari og'ir bosiq, ko'p gapirmaydigan. Endi men shunaqa deb o'yladim. Shuning uchun ularni xarakterini suv bilan qanaqadir yonlashtirmoqchi bo'ldim. Ya'ni okean bilan, plyaj bilan, quyosh bilan. Chunki menimcha baribir pozitiv insonlar va plyajni obraz qilishga qaror qildim. Ya'ni okeanlarda, dengizlarga borsalar, Turtsiyaga aynan shu obrazni kiyishlari mumkin. Mana O'rgizor bozorga yetib keldik. Maxsus opamdan 500 ming pul olib, mana bozorga kirdim. Endi o'zimga yarashadigan obraz o'ylab topib olaman. Xo'p, juda ham issiq va 500 ming pulimni olib oldim o'zimcha. Boyvachalardek turibman, lekin aslida 500 mingina pulim bor va umuman bilmayapman nima qilish hozir. Qaysi magazinga kirmasam, hozir menga bu 500 ming, bu 1 million rosa qimmat deyishyapti. Assalomu alaykum. Men Toshkent viloyati Olmaliq shahridan keldim. Ism familiyam Ro'ziyeva Dilafruz. 25 yoshdaman, oilaliman, 2 farzandim bor. Bu ko'rsatuvga kelishdan maqsadim o'z stilimni o'zgartirmoqchiman. Hozir faqat ish, oila, ro'zg'or tashvishlar deb o'zimga uncha qaror olmadim. Shuning uchun o'z stilimni o'zgartirish uchun shu ko'rsatuvga keldim. Birdan yengil, lohki obrazda aqlimga keldi, lekin sochlarini qoraga bo'yagan ekanlar. Bu soch qora soch bilan, masalan, qoshlarini ham qorroq bo'yash yaxshi ko'rar ekanlar. Bu narsani, bu narsalardan kelib chiqqan holda men qora obraz qilishni o'yladim. Derski obraz qilishni o'yladim. Ya'ni umuman qarama-qarshi narsa. Ham shimlaringiz necha pul ekan? 280 ming. La ranglarim? Ranglar ham. Ranglar qora soch. Ham jins shimlaringizchi? 350 ming. Bu ko'rib kerakcha. Oq narsa olsam kerak, menimcha baribir. Endi magazinga kirib chiqdim, bitta narsa yoqdi menga, ketdik ko'rsataman sizlarga. Go. Odatda doim kiyinadigan stilim kofta yubkada, ko'ylaklarda, klassik uslubda kiyinib yuraman. Konditsionerga kirding mazza. Xo'p, qaysi nimaydi, kiyimaydi? Men bu dvoyka menga juda ham yoqdi. Aynan materiali bilan ham yengilgina plyajni variant, ya'ni bunaqa kiyimlar siz Italiyaga, Turtsiyaga borib dam olib kelsangiz bo'ladi. Shlyapkalar bilan, to'qilgan sumochkalar bilan, tapchiklar bilan menimcha juda ham qulay obraz bo'ladi. Ham ikkita bolalari ham bor ekan ularni. Men ularga kabluk olish o'ylamayapman, lekin bu bilan kabluk kiyadigan bo'lsangiz, 2000-yildagi basanoshkalar esingizdami, unaqa platformasi qo'shilib ketgan deb unaqa to'qilgan ipli yopishtirilgan va basanoshka. O'shunaqalar bilan tushishi mumkin, lekin iloji boricha oddiy pas basanoshka yoki tapchiklar tavsiya qilaman. Ham bu yerda ham shunlar ko'p ekan. Kirib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Buni ranglarimi? Ham shum yoqdi. Cha buni qarang, kiyib ko'rmagandim. Hozir kiyib ko'ramiz. Yarashadimi, yo'qmi?
двойкалар жуда ham trendda. Ayniqsa Leonli yaxta-yaxta materiallardan zo'r двойкалар chiqib ketgan. Shunaqa двойка ipodromda ham bor edi va O'rgizorda ham topdim. O'rgizorga bormaganimga menimcha 5 yildan oshdi deb o'ylayman. Hayajonlanib qoldim, nima olish bilmadim. Qanaqa narxligi umuman bilmasdim. Chunki ipodromda menimcha baribir sal arzonroq. Lekin bilasizmi, O'rgizorga borganimdan keyin narx yaxshiligini tushundim va undan ham arzonligini ham tushundim. Menga o'zi O'rgizor oldindan beri yoqardi, chunki u yerda ko'proq kreativni kiyimlar topsa bo'ladi. Lekin baribir narxi sal balandroq deb o'ylagandim. Madina opani har doim televideniya orqali ko'rardim. Umuman tasavvurimda boshqacha inson edi, lekin hayotda ko'rganimda umuman boshqacha qiz ekan, xushchaqchaq, muomalalari ham juda ham yaxshi ekan. Men buni narxi necha pul? 400 ming. Menga maksimum necha pul qilib berasiz? Bu ko'rsatuvda 500 mingga men boshdan oyoq obraz qilishim kerak. Har bitta kirgan magazinimni ham shunaqa skidka so'rab endi reklama qilib chiqyapman. Juda ham qimmat, lekin juda ham chiroyli. Hop, buni razmerlari bormi? Bizaga Dilafruz tepalariga S kerak ekan, pastlariga M kerak ekan-da. Bo'ladimi? Toshni osilib qolmaydimi tepasi? Ochilib qolmaydimi? Bu 2 XL voy. O'zimga magazindagi do'kondagi sotuvchilar bilan dugona bo'lib oldim. Keyingi safar kelganimda menga arzonroq qilib bersin, yana ham arzonroq qilib berish uchun. O'zori to'g'risi birinchi marta borganim uchun menga umuman yoqmadi. Bir kam ekan, keyin qimmat ekan kiyimlar. Keyin ko'p magazinchilar kirgizmadi, to'g'risi. Kameraga olyapsiz, kirmang deb ko'pchilik kirgizmadi. Qaytarib yubordim, menga umuman yoqmadi O'rgizor bozor. Men ko'ylaklarimiz ham agar to'yga bo'lsa, o'shalar rosa juda ham zo'r. Hay, men bu ham rosa chiroyli ekan. Materiali ham hozirgi mazax kiyasida yumshoqqina. Lekin hozir men shim olmoqchiman-da, shimlarni ko'raylik. Topdim, oq rangda двойка topdim. Palasat edi u. Palasat hozir juda ham trendda. Masalan, oddiy однотонный итак классика hisoblanadi, lekin aynan palasat hozir juda ham modada. E'tibor qilgan bo'lsanglar, kostyum pidjaklarni ham aynan palasatlari hozir juda ham ko'p joyda sotilyapti. Yubichkalar masalan, maktab formalari bo'lishi mumkin, aynan palasat esa hozir trend. Shuning uchun oq palasatli plyajni obraz oldim va shlyapkasi bilan birga. Nima dedilar, xo'p sizlarmi? 350 ga qilib berasiz, a? Bunaqa zo'r kostyum 350 ga olaman deb o'ylamagandim. O'zim ham zametkamga yozib qo'ydim, bu magazinda hali ikkinchi marta ham kelaman. Har xil chiqiblar bor ekan. Mana bitta даже oversize aktual kroydagi двойкалар pidjaklar bor ekan. Men bilasizlar, oversize yaxshi ko'raman. Bu narsani qorasi ham bor ekan va buni bilasizlar, ham nimchaligi ham bunaqa trendda, bunaqa nimchaliklari ham bor ekan. Louis Vuitton
Hammaga salom. Qiziqarli ko'rsatuvimizdagi lavhalar davom etadi. Bugun esa aynan ko'p opa-singillarimiz uchun kerakli bo'lgan tavsiyalarni beramiz. Xo'sh, makiyaj orqali yuzni ozg'in ko'rsatish mumkinmi? Ha, albatta mumkin. Shunchaki to'g'ri ranglarni tanlasangiz bo'lgani. Pardoz ayollar go'zalligiga urg'u beribgina qolmay, yuzni aslidan ozg'inroq ko'rsatish xususiyatiga ega. Bu bo'yicha birinchi ahamiyatli vosita baza. Yuzga surtiladigan baza juda quyuq ham suyuq ham bo'lmasligi kerak. O'rtachasi mukammal tanlov bo'ladi. Undan keyin qilingan pardoz chaplangandek ko'rinmaydi. Aksincha tabiiy ko'rinadi. Bundan tashqari yuz shaklini chiqarish ham oson bo'ladi. Qoshga ham e'tiborli bo'lish kerak. To'g'ri bo'yalgan qoshlar obraz omadli bo'lishiga yordam beradi. Qoshning tashqi uchini pastga qaratib chizmang. Aks holda yuzingiz dumaloq ko'rinib qoladi. Ko'z bo'yicha esa podvodka yoki ko'z qalami yordamida qovoqning tashqi qismiga urg'u bering. Iloji boricha to'q rangli pomada va qalamlardan foydalaning. Blesk ishlatsangiz, uni labning o'rta qismiga surting. Ha, umumiy go'zal ko'rinish uchun va yuz ozg'inroq ko'rinishi uchun butun pardoz jarayonini nazoratga olishingiz va shunga moslangan tarzda tayyorlanishingiz kerak bo'ladi. Pardoz yakunida esa ishonavering, natija sezilarli darajada sizni xursand qiladi. Ko'k rangi bor ekan, bejuvi ranglari bor ekan. Klassik uslubda nima ko'rsatyapman? Chunki yaqinda uje sentyabr va o'qish boshlanadi. O'qishda esa sizlarga aynan shu magazinni tavsiya qilaman. Chunki xohlagan bazaviy rubashkalarni, futbolkalarni, jinsilarni, kostyumlarni hammasi bor. Madina opaga ishonaman. Menga yarashadigan, yoqadigan obraz yaratishiga ishonaman. Qani oynada ko'ray. Keldi aqlimga. Shu paytgacha hech shlyapa bilan obraz qilmagan ekanman. Men magazinga kirdim, ozgina torroq ekan magazin. O'shancha hamma vibrlarni ko'rgan vibrlarimni olib chiqib sizlarga ko'rsatmoqchiman. O'zi primerni mana shunaqa fasonda xohlayotdim. Oqroq rangda va qora lentasi bilan, chunki kiyimlarni oq oldik, lekin bu sal sariroq ekan. Buni 100 ming qilib beraman dedilar. 150 ming bo'lsa 100 mingga buni olsam, 50 mingga oyoq kiyim olsam bo'ladi. Bu yerda ham har xil shimlar bor ekan. Oy. Erim ruxsat bermaydi-da, bo'lmasam shunaqa shimlar olgan bo'lardim. Men shuncha do'kon aylanib, shimlar ko'rdim. Buncha yoqmadi. Boyagi shim juda ham yoqqandi. O'sha do'konga qaytib borib, opamni ko'ndiraman. 150 mingga o'sha shimni olaman. Boyagi yoqqan shimga keldim, yana aylanib.
olamiz. Ketdik. Tapchikada ozgina qiynaldik. Balet tomoqchi edim. Baletga sal qimmatli qildi. Qani mana bu do'konga kirib ko'raychi. Hozirgi lavhamiz esa o'sha siz kutgan outfitlar. Bugun ham bir-biridan o'zgacha to'g'ri tanlangan obrazlar yaratiladi. Tavsiya qilasiz. Ammo soat
To'g'risini aytsam, o'zim obrazim o'zimga umuman yoqmagan edi. O'sha kuni Viber yo'qligi uchun, o'rgizorga birinchi marta borganim uchun, keyin kamerada hayajon bo'lgani uchunmi, o'zimga yoqadigan kiyim topolmagandim. Lekin Madina opa yaratgan obraz menga juda ham yoqdi. Keyin ranglari ham, o'zi ko'rinishi ham, stili ham juda ham yoqdi. Qilingan makiyaj lekin uncha menga yoqmadi. To'g'risini aytsam, bunaqa makiyaj qilmaganman. Umuman qoshim bo'yashlari ham balkim birinchi marta shunaqa bo'yaganim uchun ko'zimga boshqacha ko'rinayotgandir. Sochimga keladigan bo'lsak, sochim yoqdi. Oldindan bunaqa nima qilib yurganman, o'rib. Kiyimlarim juda ham yoqdi. Faqatgina shu Madina opani puli yetmagan shekilli sumka olmagan ekan. Buni agar boya ham ko'rgan bo'lsanglar, o'zimni stilimda ham shu sumkani taqib chiqqandim. Bu obrazda misol uchun hozir yozda ko'proq dam olishlarga, aylanishlarga chiqqanda kiyib bormoqchiman. Ayni singlim Dilafruz yaratgan obrazi o'ziga uncha o'tirmagan. Biz o'zimiz yo boshqacha kiyimlarda ko'rganligimiz uchunmi? Makiyajlari endi o'zining har doimgi makiyaji. Lekin stilist Madina yaratgan obrazi haqqoniy, haqiqatan ham kiyimlari ham yaxshi. Makiyajlari lekin menga yoqdi. Biz o'zimiz har doim to'q makiyajda ko'rganligimiz uchun Lafruzi bu makiyajda men yosh ko'rsatdim. Boshqalarga qanaqa-yu lekin. Men o'zim yosh anaqada ko'rsatdim Lafruz. Yoshlarni ham ancha yosh ko'rsatgan. Uni hech kim maktab olali deb o'ylamaydi. Ko'rsatuvda ko'rganda sochlari undan ham chiroyli bo'lib turibdi. Stilistga rahmat Madinaga. Lafruzni ancha o'zgartirib bergan. Ha, Dilafruzi ikkita bolasini borligini eshitib, men shok bo'lib qoldim. Juda ham yosh ko'rinadilar aslida. Ya'ni yosh qizlar o'zlari va yosh ko'rinadilar, lekin ularni tanlagan makiyajlari, soch ranglari hammasi yoshlarini katta qilib ko'rsatgan shu paytgacha. Ya'ni masalan, oldinroq bir narsani aytganman hammaga, qop-qora qosh, qora ko'z, shu surma bilan bo'yab tashlashadi. Nimagadir ko'pchilik qora sochchi zo'r deb o'ylashadi. Aslida qora rang tabiiy emas. Tabiatda bunaqa rang yo'q hisoblanadi. O'shaning uchun falshiva bo'lib turadi-da soch qoraga bo'yalgan payt. O'shaning uchun tavsiya qilmayman. To'q ko'k rang bo'lishi mumkin, to'q jigar bo'lishi mumkin. Masalan, umuman tabiatda to'q jigar rangi bor. Juda ham to'q bordovi bo'lishi mumkin. Lekin qora rang yo'q. Shuning uchun sizlarga maslahatim, yoshingiz yana ham katta ko'rinmasligi uchun va tabiiy chiroyli ko'rinishingiz uchun tabiatda bor ranglardan foydalaninglar. To'q bo'lsa shunchalik og'irlashib ketaveradi. O'sha qosh bo'yashni o'rganish qiyin emas qizlar. Qosh bo'yashni o'rganib olinglar, tavsiyam hammaga, chunki qosh juda ham katta rol o'ynaydi yuzda. Ko'p maslahatlarga o'tib ketdim. Dilafruz juda ham yosh qizlar, o'shaning uchun ularni shu taraflarini ko'rsatmoqchi bo'ldim. Obrazda takoy qizchani obrazini qildim. Ikkita kosichkalar qilib qo'ydim, shlyapka berib qo'ydim. Shu tilla taqinchoqlari yoshlariga sal yosh qo'shdi. Detski bo'lmasligi uchun slishkom tipochkalar qo'shdim, shunaqa chiroyli. Va o'ylaymanki, o'zlariga ham yoqdi. Makiyaj menimcha ularni ancha yosh ko'rsatdi bizga tanlagan makiyaj. Muhayyo vizajistimizga katta rahmat demoqchiman. Sochlarini ham zo'r o'ra berdilar, makiyajlarini ham zo'r qilib berdilar. Obraz aslida bazaviy, unaqa vau joyi yo'q. Shuning uchun nima demoqchiman, o'zimni maqtamoqchi emasman, faqatgina to'g'ri nimadir, ya'ni to'g'ri obraz qilsanglar, qomatga qarab, badan rangiga qarab, soch o'zlarini xarakteriga qarab qilsanglar, menimcha hammasi chiroyli bo'ladi. Shuning uchun obraz menga yoqdi. Sizlarga ham yoqsin. Madinani boshqa obrazlarda ko'rganimizda ko'plarini sochini kesgan, lekin qaynsinglimni Dilafruz sochini kesmadi. Shundan xursandmiz. O'ziga ham yarashganligi uchun ham qirqmagandir.
Avvalambor bu siz ko'rsatuvni ijodkorlarga katta rahmat aytamiz hammasiga, Madinaga, ijodkorlarga hammasiga. Bu siz ko'rsatuvga o'zim ham qatnashmoqchiman. Yana bir bor aytyapman. Meni ham chaqirasizlar degan umiddaman. Taassurotlarim juda katta qoldi. Men o'zim ham o'zgaraman degan umiddaman shu ko'rsatuvga keldim. Dilafruzga sumochkaga pul yetmay qoluvdi. O'shaning uchun o'zlarini sumochkasi zo'r tushdi obrazimizga. O'shaning uchun ularni sumochkasini ani qovardim, ishlatib yordim, lekin aytaman, sumochkalari yaxshi chiqqan, lekin tillali temirlari tilla bo'lganda uni ham zo'r bo'lardi. Chunki aksessuarlar tilla, lekin aynan sumochkalarning zamoqlari kumush rangda. U ham bitta temirdan bo'lsa zo'r bo'lardi. Qolganini ishlasa deya olmayman, idealni. Tapchikalari ham zo'r turdi, udobniy, qulay kiyim. Sochlari ham повседневный, zamonaviy, молодежный образ bo'ldi deb o'ylayman. Bu ko'rsatuv menga juda ham yoqdi. O'zi boshidan birinchi sondan boshlab tomosha qilardim televideniya orqali. Menga rosa yoqardi. Shundan keyin telegramlarni topib yozdim. Lekin rosa xursand bo'lib ketdim, chunki yozgandan keyin bir haftada uje telefon qilishdi menga. Unaqa uzoq kutmadim. Rosa xursand bo'lib ketdim. Bu ko'rsatuv kelganidan umuman afsuslanmayman. Sizlarga ham tavsiya qilamanki, qatnashinglar. Bu Style Show ko'rsatuv edi. Agar siz ham stilingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz va mendan maslahatlar olmoqchi bo'lsangiz, unda Telegram manzillarimizda kutib qolamiz. Obrazimiz yoqqan bo'lsa, izohlarda yozishni unutmang. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha, xayr!